Spirals xalqaro tadqiqoti. Antarktida muzlik qit'asi. Antarktida bilan tanishish. Antarktida nima? Antarktida qit'a bo'lib, sayyoramizning eng janubida joylashgan. Agar siz Antarktidani globusdan qidirsangiz, uning eng quyi qismida joylashganligini ko'rasiz. Antarktida yer sathining 1/10 qismini egallaydi va u muz bilan qoplangan bo'lib, qalinligi 1500 metr yoki undan ortiq bo'lishi mumkin. Janubiy qutb Antarktidaning markazida joylashgan. Antarktida eng sovuq, eng quruq, eng baland va eng ko'p shamol esadigan qit'a hisoblanadi. Antarktidada juda kam odam yashaydi. Olimlar u yerda qisqa vaqt davomida bo'lishadi va maxsus qurilgan tadqiqot stansiyalarida yashaydilar. Antarktidada yoz fasli oktyabrdan mart oyigacha davom etadi. U yer ushbu vaqt mobaynida doimiy yorug' bo'ladi. Qishda esa buning aksi. Aprel oyidan sentyabrgacha Antarktidani 6 oy davomida doimiy zulmat qoplaydi. Antarktidada ob-havo. Antarktida hattoki yozda ham siz tasavvur qilganingizdan ko'ra ancha sovuqroq. Janubiy qutb Antarktidaning eng sovuq qismidir. Yanvar oyida, qishning o'rtasida o'rtacha harorat Selsiy shkalasi bo'yicha -28 darajani tashkil etadi. Minus harorati 0 darajadan past bo'lgan suvning muzlash haroratini anglatadi. Qish paytida apreldan sentyabrgacha Janubiy qutbda o'rtacha harorat -89 daraja sovuq bo'lishi mumkin. Bunday sovuq ob-havoda havoga krushkadan sepilgan qaynatilgan suv muz qoplagan yerga tushmasdan muzlaydi. Ba'zida olimlar namunalarning muzlab qolmasdan iliq holda saqlash uchun sovutgichlarda qoldirishlarga to'g'ri keladi. Antarktidadagi pingvinlar. Antarktidada pingvinlar boshqa qushlarga nisbatan ko'proq. Ular uchishni bilishmaydi, lekin suzishda o'zlarining qisqa qanotlaridan foydalanishadi. Ular suvda ajoyib suzuvchi bo'lsa ham, quruqlikda qisqa-qisqa qadamlar tashlab yurishadi. Pingvinlar bir-birining ustini qoplab turadigan ko'plab patlarga ega. Ana shu patlar hamda juda issiq va qalin yog' qatlami qushlarni sovuq havodan, shamol va suvdan himoya qiladi. Qo'shimcha issiqlik uchun pingvinlar guruhlarga birlashadilar. Endi matn yuzasidan berilgan savollarga o'tamiz. Hurmatli o'quvchi, siz matnni diqqat bilan kuzatgan bo'lsangiz, ushbu savollarga osonlik bilan javob topasiz. Albatta, siz matndan Antarktida qit'a bo'lib, sayyoramizning eng janubida joylashganligini bilib olgansiz. Agar siz Antarktidani globusdan qidirsangiz, uning eng quyi qismida joylashganligini ko'rasiz degan joyga e'tibor qaratgan bo'lsangiz kerak. Demak, matndagi ma'lumotni topa olgansiz va savolning javobini to'g'ri aniqlagansiz. Barakalla. Keyingi savol. Maqolada Antarktida to'g'risida nimalar deyilgani haqida o'ylab ko'ring. Ko'pchilik odamlar Antarktidaga aprel-sentyabr oylari orasida bormasligining ikkita sababini keltiring. Bu savolga javob berish uchun matn qismlarini o'zaro bog'lab, talqin qilishimiz kerak. Matndagi ikki o'rinda Antarktidadagi qish oylari haqida jumlalar keltirildi. Aynan mana shu jumlalarda biz savolning javobini izlashimiz kerak. Agar siz yozish uchun maxsus ajratilgan joyga juda sovuq va qorong'iligi uchun deb javob bergan bo'lsangiz, to'g'ri deb qabul qilinadi. So'nggi savol. Antarktidada pingvinlar o'zlarini qay tarzda issiq saqlashlariga uchta misol keltiring. Bu savolga javob berish uchun biz matnlar asosida xulosalar chiqara olishimiz kerak. Antarktidadagi pingvinlar degan matnda pingvinlarni sovqotmasliklari uchun bir necha sabablar ko'rsatilgan. Demak, biz ulardan uchtasini keltirib o'tishimiz kerak. Aziz o'quvchi, bugun siz bilan yer yuzidagi eng sovuq qit'a Antarktida haqida suhbatlashdik va matn yuzasidan berilgan savollar bilan tanishdik. Bu savollarga javob berish uchun o'zimizda qanday ko'nikmalarni rivojlantirib borishimiz kerakligini bildik. Hamisha o'qing va o'z bilimingizni boyitib boring. Omon bo'ling.